Управление касса, каталог, Алко плюс. Так, штрих-код. Штрих-код. 478 010 842 868 0. Поиск. Mana, поиск tugmasini bosdik, top keladi. Единица измерения штук, единица o'zi chiqadi. Mana, bosamiz, избранный ga птичка qo'yamiz. Цена продажи nechi bilan sotilyapti? 55 000. 55, 1, 2, 3. Поиск tugmasini bosamiz, НДС 12 tanlaymiz. Происхождение товара куплено, добавить. Bo'ldi, shu bilan tugaydi ishimiz. Endi sotmoqchi bo'lsak agar, перейти к продаже. Так, keyin apparat bilan mana чек qilasiz. Nechta deyapti, ko'rdingizmi? Количество bir dona deysiz, summasi 55 000 chiqyapti. Подтвердить deysiz. Использовать камеру deyapti. Ha, mana kassa apparatdan sotyapsiz, 55 000 chiqdimi, к оплате ni bosasiz, наличный ni bosasiz. Так, 55mi? 55, 1, 2, 3. Okey deb bosasiz, chek chiqadi. Bittasini soliq to'lovchiga berasiz, mana shtrix kod bilan, ikkinchisini bir nusxasini kopiya qilib o'zizga olib qo'yasiz и oxirida завершить tugmasini bosasiz. Shu bilan ish tugaydi.